Homiladorlikda ajralma ko'payishi normami? Norma u rangsiz yoki kremsimon bo'lishi va sizni bezovta qilmaydigan bo'lishi kerak. Stress ajralmaga ta'sir qiladimi? Albatta bu gormonlar o'zgarishiga va ajralmalar miqdorini ko'payishi yoki kamayishiga olib kelishi mumkin. Antibiotik ichganda nega ajralma o'zgaradi? Chunki sizga foydali bo'lgan bakteriyalarni ham nobud qilishi va natijada sizda foydali floralar kamayib ketishi natijasida ajralmalar ko'payishi mumkin. Jinsiy aloqadan keyin ajralma ko'payishi normalmi? Ha, ko'pincha bu qinni o'zini tozalash funksiyasini bildiradi. Bu lekin o'tib ketadigan holat. Qinni yuvish foydalimi? Agar shifokor tavsiya bermagan bo'lsa, bu noto'g'ri. Foydali floralaringizni kamaytirib borasiz. Menopauza davrida ajralma qanday bo'ladi? Odatda estrogen miqdori kamayishi hisobiga ajralmalar miqdori kamayadi, qinda quruqlik paydo bo'ladi. Qanday holatda darhol ginekologga borish shart? Ajralmalar bilan birgalikda isitma ko'tarilishi, qorin pastida og'riq bo'lishi yoki ajralmalar bilan birgalikda qon kelishi kuzatilsa, albatta zudlik bilan ginekologga borish kerak.